Assalomu alaykum. Shedalari mana 2025-yil 27 kungi bozor holati. Yomg'ir, hamma yoq suv. Gulchalar ham chiqmagan. Bo'shab yotibdi. O'sha menga o'xshagan bir ikkita vafodorlar chiqib o'tiribdi, qachon yomg'ir tinar ekan, qachon kelin kelar ekan deb. Mana hamma bekorchi, kontinsiga salafan tashagan. Hamma yomg'ir bilan suv bilan olishib yotibdi. Yo'llar suv. Shu yerdan odam yuradi. Suv. Yomg'ir yog'ib ketdi, shetlar to'ladi, oyoq qo'ygan joy bo'lmaydi. Oyoq qo'ygan joy hozir. Mana ishlarda ham gulchilar turar edi. Bo'sh. Xudo xolasa, yomg'ir tinsa, savdolar boshlanib qolar. Hozir 7:30 bo'ldi. Telefonda programma 9 da tinadi deb ko'rsatyapti hozircha. Endi shundan umid qilib turibmiz. Qani yomg'ir tinsa keyin klientlar ko'chaga chiqishni boshlaydi-da. Har xil daraxtlar chiqibdi. Yaponskiy ayvalar gullash paytiga keldi. Orqa tomonda mushmulalar ham bor ekan. Narskiy palmalar, yer gullar. Hozir eng sezon payt yer gullari ekan. Duva guldan ko'ra yer gullari hozir yaxshi ketadi, chunki hamma gulzorini to'ldirish harakatida archalar ekishadi. Atir gullardan har xillari chiqibdi. Bunday ko'chat, atir gul ko'chatlar, shtampoviy atir gullar. Bu aşı bulan hesaplaşmayı onu atıyor. Hadi şu baba boşluğundaki de yok aşı hiç kimden yok ne ya. Yolda bu çocuk.